Buni anaqa desam sota olaman. Tut, tut. Mana bu narsalar bir-biriga qarama-qarshi tarafda turishi kerak bo'ladi. Redstone signal o'tkazamiz. Bu yerga portion anaqa qilish kerak. Nima shuni? Va buni ustiga otib tashlaymiz. Bittani o'zi yetadi. Men uchun yetadi. Har bir chaqmoq chaqadi. Siz bu sehrni nomi проводник, mana sehr. Va bu sehrni otsangiz bu shuni ham bilasiz. Bam, va bu sehrlangan va anaqa qilingan creeperga aylanadi. Mana. Va X-rayimiz ham bor mana. Bunday qarashlik. Yoki yana bitta X-ray qilishni ham o'rgataman. Bizga oddiy armor stand bilan mana bu kerak narsa bo'ladi. Bu narsani qo'yamiz. Mana buni ham qo'yamiz. Va bo'ldi. Mana endi qaraymiz. Nima bor ekan? Yoki mana bunday. Tut, bunda bunday qilib qaraveramiz.